Masjid-i Aqso hadislarda kelgan ibodat uchun safar qilib boriladigan 3 masjiddan biridir. Masjid eski shahar deb tanilgan Quddus shahrining janubi-sharqiy tomonida joylashgan. Devor bilan o'ralgan majmuaning barchasiga Masjid-i Aqso deyiladi. U qariyb 200 ga yaqin osori atiqalarni o'z ichiga olgan. Ulardan eng ko'zga ko'ringanlari Masjid-i Qibli, Qubbat-Sahro va Al-Musallal Marvonidir. Majmua yer maydoni 144 ming metr kvadratdan iborat bo'lib, eski shaharning qariyb 6dan 1 qismini tashkil etadi. Aqsoning 14 ta darvozasi bor. Rahma, Mag'ariba, Silsila, Hadid, Majlis, G'avonima va hatto shular jumlasidan. 11 darvozadan 4 tasi yopib qo'yilgan. Mag'ariba darvozasining kalitlari 1967 yildan buyon bosqinchi Isroil hukumatining qo'lida bo'lib, darvozani ochish va yopish ular ixtiyorida. Masjid-i Aqsoning ko'zga ko'ringan osorlaridan biri Masjid-i Qibli bo'lib, masjidning qibla tomoni bo'lmish janubida joylashgan. Masjid-i Qiblini Quddus fath qilinganda dastlab Umar ibn Xattob qurdirgan. Masjid-i Qiblining yer maydoni qariyb 4000 metr kvadratdan iborat bo'lib, 11 ta eshigi bor. Al-Musallal Marvoniy Aqsoning janubi-sharqiy tomonida joylashgan bo'lib, Xalifa Abdul Malik ibn Marvonga nisbat berilib shunday nomlanadi. Qadimda uning nomi At-Tasviyatush Sharqiyya bo'lgan. Uning yer maydoni qariyb 3800 metr kvadratdan iborat. Qubbat-Sahra masjidi 8 burchakli binodan iborat bo'lib, 4 ta eshigi bor. Masjid qubbasining qurilishi hijriy 66 yilda Xalifa Abdul Malik ibn Marvon buyrug'i bilan boshlanib 72 yilda tugatilgan. Masjid ichida doira shaklidagi bino mavjud bo'lib, uning o'rtasida katta bir tosh bor. Aytilishicha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Me'roj kechasida uning ustidan osmonga ko'tarilganlar. Musolla biroq Aqsoning janubi g'arbiy tomonida joylashgan. Aytishlaricha Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Me'roj kechasida ulovlari buroqni o'sha yerga bog'laganlar va shuning uchun bu nomni olgan. Masjid-i Mag'ariba masjidning janubi-g'arbiy burchagida joylashgan osorlardan biri. U Aqsoning eski namozgohi sanalib, Masjid-i Qiblining pastki tomonidan joy olgan. Biroq devori masjidning g'arbiy devorining bir qismi. Yahudlar uni yig'i devori deb atashadi va uni To'qima Sulaymon ibodatxonasining qoldig'i deb da'vo qilishadi.